طوبى لمثلك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير وصعد سلما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزلر بجن إن شاء الله أزلر بنبارك إلى القرآن الكريم داجي مدلر نترو بلنتان شامس القرآن الكريم دا إكحل مدبر مد طبيعي ومد فرعي maddu tobiiy maddu asliy deb ham nomlanadi madda asliy maddu, asli, maddu tobiiy va maddu fari va shundan shoxchalanib chiqqan madlar shundan shoxchalanib chiqqan madlar masalan mad o'zi nima degani mad degani inson ovozini cho'zishlik tovushni cho'zishlik cho'zishlik ma'nosi madda va ziyoda qilishlik ziyoda qilishlikka mad deyiladi masalan qoli qoli deb turib inson o'zini so'zini cho'zadi shu cho'zishlik mad tobiiy cho'zishlik yo tabiiy bo'ladi tabiiy deganimiz faqat ikki harakat miqdorida cho'zilinadi far'iy deganimiz ikki harakat miqdoridan ko'proq cho'ziladigan madlarga maddi madd far'i deb nomlanadi maddu tobiiy hech qanday hamza yoki sukun sababiga to'xtalmasdan tabiiy cho'zilnadigan madga mad tobiiy deyiladi tushunarli bo'ldi hech qanday hamza yoki sukun sababiga to'xtalmasdan tabiiy inson cho'zadigan madga mad tobiiy deyiladi masalan qola qola yoki yaqulu yaqulu yoki qiyla qiyla desak bu mad harfi maddi tobiiy maddi tobiiy shu mad harfini mad harfini vujudi bilan shu kalima o'z ma'nosini ifodalaydi agar shu mad harfini olib tashlasak u kalima o'z ma'nosini yo'qotadi hech qachon qolaga arablar qola demagan yaquluga yaqulu demagan demagan masalan qiylaga qila deyilmagan shu mad yo'q bo'lishligi bilan nima bo'ladi u kalima o'z ma'nosini yo'qotadi albatta bo'lishi shart bu yerda mad hariflari uchta alif va vauya mana shular mad harflari deyiladi mad harfi bo'lishligi uchun mad harfi bo'lishligi uchun alif albatta oldi fathali kelishi kerak oldi fathali kelishi kerak vav harfimiz mad bo'lishligi uchun albatta oldi dommali bo'lib kelishi kerak ya harfimiz mad bo'lishligi uchun albatta o'zi sukun bo'lib hammasi sukun bo'lib o'zi sukun bo'lib oldi kasrali kelishligi shart ana shundagina mad harf bo'ladi madlin deyiladi madlin shu ham bunga mushtarak mad harflarga mushtarak faqat vov bilan yo harfi o'zi sukunli bo'lib oldi fathali kelsa u madlin deyiladi u hali inshaalloh darsimizni davomida de de. tushuntiramiz inshaalloh maddli shu maddi, maddi tobiiyni tushundik mad harflari qaysilar vov wow, alif ya yeah. vov wow, alif ya yeah. sukun bo'lib vovni wow, oldida domma bolib kelishi kerak alif bo'lsa oldi fathali kelishi kerak ya yeah bo'lsa oldi kasrali kelishi kerak ana shu vaqtda mad bo'ladi u faqat ikki harakat miqdorida cho'zilinadi shu maddi tobiiy deyiladi endi doskaga qaraymiz qarang anvaul maddi fil qur'onil karim qur'oni karimdagi madni turlari qur'oni karimdagi madni turlari mad harflari xuruful mad qaysi alif vav va ya shu uchalasi mad harflari deyiladi shu uchalasi endi qachon shu mad bo'ladi qachon shu mad bo'ladi mana bu alifimiz oldi fathali bo'lib kelsa masalan a qola mana shu paytda nima bo'ladi mad harfi hisoblanadi ikki harakat miqdoriga cho'ziliadi bu vav vav harfi qachon mad bo'ladi o'zi sukunli bo'lib oldida harf dommali bo'lib kelsa masalan yaqulu yaqulu qofimiz qof harfimiz dommalik va undan keyin vav kelyapti ana shu paytda nima bo'ladi vav harfimiz madga aylanadi ya harfi esa o'zi sukunli bo'lib oldi kasrali kelsa shunda mad bo'ladi qiyla qiyla qof harfimiz nima kasralik va ya harfimiz su'kunlik mana shu paytda nima bo'ladi mad bo'ladi mad harfi ikki harakat miqdorida cho'ziladi dedik endi qarang mad harfi ikki harakat miqdorida cho'zilishlik bu harakatlar barmoq bilan hisoblanimaydi barmoq bilan hisoblanilmaydi bular harakatlar bilan masalan harakat a bor harakat u bor harakat i bor mana shu ani siz ikki darajali qilib ko'paytirib ayting a xuddi shu zamon shu vaqtda ozgina cho'zing masalan a de bitla qo'shib ayting a bo'ladi shu ikki harakat miqdorida a uch harakat cho'zing desa a to'rt harakat a besh harakat a xuddi shu harakatlar bilan belgilanadi buni tajvid kitoblarini ko'rsanglar masalan qosir deydi qosir degani faqat ikki harakat miqdoriga cheklangan madni maddi qosir deyiladi yoki fuayqul qosir deyiladi bu degani uch harakat miqdorida cho'zilinadi degan tavassut deyiladi u to'rt harakat miqdorida cho'zilishga aytiladi fuayqud tavassut deyiladi u u besh harakat miqdorida cho'zilishiga aytiladi tuul deyiladi bu esa olti harakat miqdorida cho'zilishiga aytiladi bu mad hariflarini turlari ya'ni marotiblari ya'ni bu albatta tajviddan dars tajvid darsligidan xabar bor xabar bor birodarlarimizga bu lekin siz shuni bilingki shuni ikki harakat miqdorida cho'zilinar ekan endi qarang mad nechiga bo'lindi asliga far'ayga bo'lindi mad asliyga far'aiyga bo'lindi aslida tabi'iy deb ham aytiladi tabi'iy deb ham ataladi aslida tabi'iy deb ham ataladi biz tobiiyni aytdik mana shu qola yaqulu qiyla nuhiha bular hammasi nuhiha tabi'iy cho'zish tabiiy cho'zish endi qarang maddi tobiiyga qo'shilinadigan nimalar bor boshqa madlar bor bularni mana hozir sizlarga hammasini tushuntirib o'taman va bu aytdiki hamza yoki sukunga to'xtalmasdan bemalol oddiy tabiiy cho'ziladigan mad madda tobi deyiladi dedik endi mad hamza qo'shilib qolsa u maddi badal bo'ladi agarda hamza alifdan oldin kelib qolsa alifdan keyin kelib qolsa maddi muttasil munfasil bo'lib turib bular hamza sababli mad bo'lgan hamza sababli cho'zilinadi u ikki harakat miqdoridan ko'p cho'zilishi mumkin kam cho'zilishi mumkin ikki harakat miqdorichalik cho'zilishi mumkin yoki uch to'rt besh harakat miqdorida cho'zilishi mumkin qarang maddu tobiiyga mulhaqlar qo'shilinadigan madlar maddu badal maddul maddulv maddu silatu sug'ro bu maddu tobiaga qo'shiladi degani mana shu maddu badal bo'lsa maddul ayva bo'lsa maddu silat sug'ro bo'lsa faqat ikki harakat miqdorida cho'ziladi xuddi maddu tobiaga o'xshab xuddi maddu tobiga o'xshab mana bular bunga mulhaq bo'lib ketadi bunga tegishlik ikki harakat miqdoridan ko'p cho'zib cho'zibyuborilmaydi bu uchta uchtama maddu badal maddua endi maddu faraymiz ikkiga bo'linadi o'zi maddu fari ikkiga bo'linadi yo hamza sababli cho'zilishi mumkin mad bo'lishi mumkin yoki sukun sababli cho'zilishligi mumkin hamza sababli cho'zilishlikka uchtasi uchta uni tagida uchta shoxchalanadi mana faraimiz o'zi sababi sababiu hams sababiu sukun maddu farimaddu harokat ikki harakatdan ko'ra ko'proq cho'ziladigan madga maddu fariy deyiladi qarang hamza sababli cho'zilinadiganlarni tagi uchta bor ekan maddu muttasil maddi munfasil d muttasil failkb sukun sababli mad qilingan sukun sababli mad qilingan farga nima deyiladi sukun sababli mad bo'lib qolganiga mana al lazim maddul lazim maddul li sukun alli tushundingizmi shu 9 ta mad qur'oni karimda shu 9 ta maddan tashqariga chiqmaydi yo maddu badal bo'ladi yoki maddul ayvab bo'ladi yoki maddu sillat sug'ro bular faqat ikki harakat miqdorida cho'ziladi xolos maddu tobia muhaq bo'ladi qo'shilib qolgan shuni hukmini oladi maddul muttasil bu hamza sababli bu maddul muttasilni maddul vajibam deb atashadi maddul vajib deyiladi munfasil buni jaiz yoki <coughs> asilatul kubro bular hammasi nima hamza sababli cho'zilib qolgan mad bo'lgan sukun sababligi esa lazim aridli sukun mana bu jadvalni siz shunday yodlab oling qur'oni karimdagi madlar shu biz ularni har biriga alohida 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 to'xtalib sizga tushuntiramiz inshaalloh alohida dars qilib sizga tushuntiramiz mana bu bugungi darsimiz shu demak shu darsda siz madlarni ismini yodlang avval nimaligini tanishishlikdan oldin ismini biling inshaalloh biz darsimizga kirishganimizda maddi badal nima evazi nima hammasini alohida alohida tushuntiramiz inshaalloh mana bu bu yerda bizni darsimiz bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi siz bu darslarda yaxshilab o'zlashtiring keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh